Mana necha yildir maza qilib yurdingiz, ag'da-bag'da qilib, kamchatga to'da-suda qilib yurdingiz. Iloyim baxtli bo'ling. Do'stlaringiz, malades, shuncha yil ag'da-bag'da yursa ham oqibatlariga ko'z tegmasin. Erkin ozod qush eding, doim bekor bosh eding. Erkin ozod qush eding, doim bekor bo'sh eding. Qancha qancha qizlarga tush eding, bo'ydoqligi yaxshi edi. Bo'shashmaymiz-da, pullaringiz arilmas, jumla uchun. Choyxonalarda yotarding, choyxonalarda yotarding. Haligindan yuzta yuzta bo'ydoqliging yaxshi edi. Xudo xohlasa bugundan boshlab kelinchakni sochlari yuzlarini silar. Kelinchakni sochi yuzini silar. Chamasi soat 9:10lardagi ertaga yangalari bularga rosa parvona bo'lar. Kuyov bola baquvvat baquvvat bo'lsin deb tavaga tuxum shashliklar borar ertada. Alimardon aka, hurmatli sizlar, sog' bo'linglar. Bo'ydoqligingiz yaxshi edi. O'ylagan o'ylaring o'yin bo'ldi, kuyov bola sanga ham rosa qiyin bo'ldi. Xudo xohlasa mana 28-29 kuni to'yingiz bo'lyapti. Qulluq bo'lsin kuyov bola, qulluq bo'lsin. Qulluq bo'lsin, qulluq bo'lsin kuyov bola, qulluq bo'lsin. Qulluq bo'lsin kuyov bola, qulluq bo'lsin.